Kiring. Chaqirganmidingiz? Ha, chaqiruvdim. Keling. Labbay eshitaman. Menga qarang, zavodda har xil g'alati gaplar tarqalyapti. Bu gap so'zlarga meni nima aloqam bor? Axir, shu haqda hamma gapiryapti-ku. Bitta faqat men gapirmayapman. Go'zal menga faqat sizdan eshitganini aytdi. Voy. Tavba qildim-ey. Siz ham bilasiz-ku, hamma shu gapni gapirayotganini. Nega siz menga to'nkib qo'yapsiz bu gaplarni? Men faqat sizdan eshitdim. Qolganlardan eshitganim yo'q. Eshitmaganmish. Bular faqat meni gapimni eshitadi. E bo'ldi, birinchi marta emas. Fazila topa. Juda ham katta kreditimiz bor. Juda ham qil ustida turibmiz, to'g'ri tushuning. Uning ustiga hozir mana shu qizi deb uyda ham ancha-muncha muammolar bo'lyapti. Siz bir og'iz gapingiz bilan biz oilamiz buzilib ketishiga sababchi bo'lishingiz mumkin. Meni to'g'ri tushuning. Men o'zimdan o'zim osmondan olib gapirmayman. Tag'im bu gap birinchi marta bo'layotgani yo'q. Go'zal menga 5-6 marta shu gapni aytgani uchun men gap so'radim. Agar Jasmina bilan o'rtingizda biror adovatingiz bo'lsa, iltimos sizdan u bilan alohida gaplashib oling. U haqidagi gap so'zlarga kelsak, uni men ham eshitganman, go'zal. Lekin men hali o'z ko'zim bilan ko'rmaganligim uchun ishimizga ta'sir qilmasin. Qilayotgan ishlari yaxshi, chizmalari umuman boshqa dizaynerlarimizdan ajralib turganligi uchun men bu qiz bilan ishlamoqchiman. Uning ustiga go'zal bu qizni o'zi taklif qilgan zavodga. Go'zalni yoshligidan o'rtog'i, kursdoshi bo'ladi, Jasmina. Shuning uchun sizdan iltimos. Men bank bilan shartnomalarim tugagunicha, zavod juda ham og'ir ahvoldan o'tgunicha menga yordamlaringiz kerak. Bunaqada uzoqqa bormaymiz. Nima? Rosti? Har kuni ishxonaga har xil mashinada keladi. Tushunarli. Uchi? Juda ham qo'pol muomalada. Men uni qachon yomonlabman? Uni o'zi hammaga qo'pol muomalada-ku? Muomalasi yo'q-ku uni? Nimaga meni bitta aybdor qilyapsizlar? Bo'ldi. Ishchilarni mensimaydimi? O'zicha. Faqat uni dardichi faqat sizni xonangizga kirib chiqsa bo'lgani. Siz oldingizda faqat o'zini yaxshi ko'rsatadi u ilon. Daler Batirovich. Bu ishga oilani umuman aralashtirmang. Hey. Keyin Go'zalxon. O'zingiz o'sha dugonangiz bilan o'zingiz gaplashib oling. Meni bu yerda umuman aralashtirmang. Hamma narsani o'zingiz kelib o'tirib olasiz, eringizga chaqib o'tiribsiz. Bu yerda meni nima aybim bor? Fazila topa. Bo'ldi, boring. Bugun majlis qilamiz. Ko'rdingmi? Sen bular bilan o'z yini joyingda gaplashib olmasang, bu janjallar tugamaydi. Uning o'rniga boshqasini olaman. U ham muammo chiqaradi. Bundan oldingi ayol bilan ham shunga o'xshagan muammolar bo'lgan. Bo'lmasam, Jasmina bilan o'zing yaqinroq bo'lginda, u bilan hamma ishlarni o'zing bajargin. Ko'ryapsan-ku, shu narsani ishchilar ham gapiryapti. Undan keyin Jasminadan hisobotni o'zing o'ngin. Uni dizayni bilan o'zing ishlagin. Ko'pincha bu yerda bo'lmayapsan-da, u menga topshiryapti. Jasminani nazoratiga kimnidir qo'yib qo'yish kerak bo'lmasam. Ishonchli tushunadigan. Bo'lmasam agar bunaqa muammolar davom etaveradi, o'z ishga oilani aralashtirmagin deydi. Kattalar.
Endi men sen bilan ishlayotganligim xato qilayotganligim bo'lib chiqmasin, iltimos go'zal. Sen menga yordam bermasang, menga hozir hech kim yordam bermaydi. Qani keling, Sayyoraxon, bu yerga o'tiring. Yana qanaqa xabarlarni olib keldingiz? Opajon, menga ham yuqsin yuqsin deng, opajon. Men ham bir boyib ketay. Bo'ldi, bo'ldi, singiljonim, sizdan aylansin. Shirinxon, endi bilasiz, teshik quloq hamma narsani eshitadi degandek, yuzda janjal eshitib qoldim. Shunga bir mahallada turamiz. Tinchlikmikan deb chiqqan joyim. Ha, xudoga shukr, tinchlik. Biz o'zi shunday gaplashamiz. Nima edi? Ochig'ini aytavering, opajon. Menga ishonsangiz bo'laveradi. Qo'yingi, qo'shnijon. Men hech kimga ishonmayman. Voy, Shirinxon, aytavering. Bilasizmi, hech kimga aytmayman. Bilaman. Sizni hech kimga aytmasligingiz. Shunga har kuni men uyimga kelib, yangi xabarlarni menga aytib ketar ekansiz-da. Nima? Bilasiz-u? Bir narsani bilsam, siz bilan doim bo'lishaman. Boshqalarga bunaqa yetkazib yurmayman, Shirinxon. Aniqmi? Aniq, qo'shnijon, aniq. Siz men bilan dardlashmasangiz, boshqa kim bilan gaplashasiz? Mayli. Faqat hech kimga aytmayman deb so'z bering. Xo'sh, so'z beraman. Hech kimga aytmayman. Xullas, jiyanim Dalerni xotini o'g'ri chiqdi. Qo'li egri ekan. Nima? Rostdan o'sha Daler ikkinchi xotiniya? Ey, sekinroq gapiring. O'zi uyda eshitib qolmasin yana. Voy, voy, Dalera ikkinchi xotinimi? Demoqchi edim. Nima buni bilib uyda o'tiribsizmi? Ey, Sayyoraxon, jiyanim juda soddada. Mana shu suyoyoq xotin. Bir gap aytsa, jiyanim soddaligidan gapiga ishonib ketaveradi. Voy, o'lmasam. Ayol makri yomonda, Shirinxon. Erkakligi bir og'iz shirin gap gapirsa, hayotini barbod qilib tashlashadi. Hey, bu hozirgi ayollarni makri. Bilasizmi shuni? Xullas, erkak qizimni 500, yo'q, 800 dollarlik tillosini o'g'irlab qo'yibdi. Bu yaramas. Olmasa. Yo'q. Bunaqa kelinni qayerdan topdingiz o'zi? Ey, Sayyoraxon, nimasini aytay? Bu kelinni men topmadim. Jiyanim o'zi topgan. Agarda men topganimda, men topgan kelinlar. Oh, ko'ngil. Meni chizgan chizig'imdan chiqmaydigan. Qo'li ochiq, ko'ngli ochiq, shirin so'z, eng keragi mehnatsevar. Buni esa o'zi topgan. Mana 2 yildan beri befarzand, qisir kelin yetmaganiga. Agarda kelinni men topganimda, hozir jiyanimni oldida etak-etak bollari bo'lar edi. Bu kelinchi hech narsani eplashni bilmaydi. Na uyni, na meni, na erini, qo'lidan hech vaqo kelmaydi. Eh, qo'ying. Aytsam gap ko'p. Faqat kelishdiga hech kimga aytmayman deb so'z berdingiz, a? Voy! Menga ishonsangiz bo'ladi, o'rgalay. Hech kimga aytmayman. Guldir gup. Shu gap shu yerda qolsin.
Bo'pti, opa. Unda men boray. Ishlarim ko'p edi. Mayli. Yaxshi boring. Baribir minusdamiz. Kim chizdi mana bularni? Buni go'zal chizdi. Go'zal? Go'zal shunaqa dizaynlar qiladigan bo'lib ketganmi? Qo'ying, asabiylashmang. Nima? Qanaqasiga asabiylashmaysan? Fabrika krizisda. Oybek. Ha, aka. Yo'qot mana bularni ko'zimdan. Albom palbomim bilan yo'qot ko'zimdan. Aka, men bularni ko'rib chiqdim. Hammasi joyida edi. Nima? Men bularni ko'rib chiqqanimda hammasi joyida edi. Nimasi joyida? 20 yil oldingi dizaynlar kimga keragi bor? Aka, bularni men kecha tekshirib chiqqandim. Sen menga o'qityapsanmi? Yo, yosh bola ko'ryapsanmi? Men bularni hammasini ko'rganman. Uyda go'zalni o'zi qo'z qo'llar bilan chizgan. Lekin katalikka tiqadi deb o'ylamadim. Aka, aytyapman-ku, ko'rib chiqqandim kecha. Obbo. Uf. Ey, nimadir deyinglar bu bolaga? Hozir bu narsa qilib qo'yaman. Agar ishlash niyating bo'lmasa yana gapiraver. Nimanidir tez o'zgartirmasak ertaga fabrika yopilib ketadi. Xo'p, aka, bo'ldi. Boshqatdan ko'rib chiqaman hammasini. Siz xotirlamang. Dalir aka. Shuning uchun shaxsiy hayot bilan ishni aralashtirib bo'lmaydi. Nimaga hamma shunaqa deyuradi? Buni men o'zim to'g'rilayman. Go'zal mazasi bo'lmagani uchun shunaqa bo'lgandir. Qanaqasiga to'g'rilaysiz? Bor yo'q 2 kun vaqtimiz qolgan. Ertaga oxirgi kun topshirish kerak. Siz menga imkon bering, bo'ldi. Qanaqasiga imkon beraman? Menga internetdan o'g'irlangan dizaynlar kerak emas. Menga hamma mualliflik ishlari kerak, Jasmin. Demak, loyiha ishonchli qo'llarda. Meni ishdan haydamaysiz. Mana ko'rasiz. Oybek, bor. Bo'ldi, aka, men hisobotlarni qaytadan tekshirib chiqaman. Hisobotlarni nima qilasan, ertaga ko'rgazma. Bor, ana unga yordam berdi. Xo'p. Ertalabgacha tayyorlanglar. Bugun qoli bo'lsa ham hammasini tayyorlagin. Xo'p, xo'p. Go'zal, go'zal. Faqat Jasminni orqasidan kovlashni bilasan deb uyda o'tirib olib. Lekin bu yoqda zavod orqaga qarab ketyapti. Zafar aka ham bilib gapiratdi. Yo, men yoshlik qilyapmanmi? Yaxshi keldingmi, Daler? Meligimi darrov qayerdan topasiz aka? Buni bilish uchun avliyo bo'lish kerak emas. Axir ko'rib turibsan-u, oynani oldida turibman. Sen nima qilib qizlarga o'ralashib yuribsan? Qanaqa qizlar haqida gapiryapsiz? O'zingni jinnilikka solmoqchimisan? Jasmina Yo'ldoshova. Bu ism senga tanishdir. Siz uni qayerdan taniysiz? Men uni tanimayman. Shuning uchun ham u to'g'risida hamma narsani surishtirdim. O, menga qara. U yaxshi qiz emas. Tushunmadim. Nimaga asoslanib bu gaplarni gapiryapsiz? Daler. Men hamma narsani bilaman. Hozirgi paytda hamma narsani pulga sotsa bo'ladi-yu. Hatto odamlarni ham. U qizi kelganiga 2-3 kun bo'lmadi. Lavozimni ko'tarib yuboribsan. Nima, u shunchalik aqllimi? Yoki sen shunchalik ahmoqmisan? Menga qarang. Ozgina o'ylab gapirsangiz bo'lardi.
O juda ham yaxshi qiz. Men u bilan ishlab ancha narsani bilib oldim. O'zingiz o'tgan safar aytdingiz. Qardoshlaringni ko'paytirma deb. Xotining nomagan jiyanlaringni deb professional bo'lsin deb. Professional dizaynerlarni endi men har bittasini surishtirib yurmayman-ku. Topdim, so'radim, olib keldim. A to'g'ri 2-3 marta chaqirdi, o'tirdik. Zavodni ko'tarish kerak dedim. Qilib berayotgan dizaynlari hammanikidan zo'rdi. Nima qilay? U bilan o'ralashib yurganim yo'q. Endi shunchaki salom alaykum qilib yuribman. Dushmaning seni ko'zingni ochadi. Do'stlaring esa siringni. Bu hayotda hamma narsa o'tkinchi bilib qo'y. Agar hozirdan ko'zingni ochmasang, jarlikka yiqilganingdan keyin ko'zingni ochilishiga kech bo'ladi. Zafar aka. Bilasiz, meni ismim Daler. Shu paytgacha taslim bo'lmaganman. Shuning uchun ham siz yoningizda turibman. Bundan keyin ham men qaytmayman. Sen taslim bo'lgansan. Nima? Shunchaki tan olging kelmayapti. Qachon ko'rdingiz meni? Qayerdadir qaytganimni, orqaga chekinganimni. Faqat oldinga bosaman. Sen ayol makriga taslim bo'lgansan. Bilasanmi, ayol kishi qanday g'alabaga erishadi? Xo'sh, qanaqa ekan? Senga o'xshagan ba'zi aql topmasdan pul topganlarga o'z makrini ishlatadi. Va seni o'zini qo'lidagi arqon bilan boylab olib, o'rgatilgan itte yetaklab yuradi. Oziga qarab gapiring. It deysizmi? Ha, it. Ertaga eshak ham chiqarasizmi meni? Eshakda ishingizni qilsam, nima qilishim kerak yana? Bo'ldi-da. Ozgina odamni izzat nafsi bor, hurmatini hissiz bo'lardi. 7 yildan beri xizmatingizni qilaman. Senga maslahatim. O'zingga o'xshagan itlardan akillashish emas. Sadoqatni o'rgan. Shunda meni yonimga kelib, kamro akillarding. Menga qarang. Bu shaharda hali meni aldab ketadigan odam tug'ilgani yo'q. Tushundingizmi? Men qanaqa yashashni o'zim juda ham yaxshi bilaman. Sizlarni davrlar o'tdi. To'g'rimi? Endi shahar bizniki. Ko'rasiz qani. Tepadan qarardi tuproqqa yaproq. Jimgina kutardi yaproqni tuproq. Buni ma'nosini bilasanmi? Bilmayman aka, bilishni ham xohlamayman. O'zingiz aytasiz, ko'p gapirmagan, chollarning gapini gapirmagan deysiz, ishni qilgin, pulni qilgin deysiz. Hozir menga 80 ming surochni kerak. Agar 80 ming topib yopmasam, zavod ham yo'q, puliz ham yo'q. Olamiz pulingizni. Nima demoqchisiz? Bilmasang, mozorga bor. Atrofni kuzat. E'tibor ber. Boshim yorilib ketadi hozir. Sandan zo'rlari hamchi. O'sha yerda jim yotibdi. Shunaqa ekan. Bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Men niyatingiz bildim. Siz niyatingiz meni sindirish ekan. Meni ezish niyatingiz. Har doim shunaqa bo'lgan meni tushunmagansiz. Qanaqadir qizni deb. Qanaqadir qizni deb hozir meni oyoq osti qilmoqchisiz. Ay. Aka, tushunsangiz-chi? Hozir boshqa ilojim yo'q. Pul topmasam, zavod sinib ketadi. 20 yildan beri orzu qilganman. 7 yildan beri oldingizdaman. Biror joyda xato qilganimni ko'rganmisiz? Aka, to'g'ri tushuning. Daler, qiziqqonroqman. Kechiring. Sen esingdami? 5 yil oldin bitta aktrisa qizga ilashib yuruvding. Uyimni sotdim, mashinamni sotdim. Nima qilay, aka? O'shanda men seni chiqarganman. Esingdami? Eslatolmayman aka. Hozir ham kirib ketyapsan o'shaqqa.
Endi bilasiz-ku, ozgina hissiyotlarga berilib ketaman. Lekin biror marta xato qilmaganman-u, uyaltirmaganman-ku, aka. Aka, bir marta imkoniyat bering, zavodni oyoqqa turg'izib olay. Bo'ldi, men zo'r ishlayman, bo'ldi. Qayerdagi qizlarni deb endi meni o'yindan chiqarib yubormang. Zafar aka, men sizdan boshqa hech kimim yo'q, ota-onam o'lib ketgan, bilasiz. Men u qizga rostdan o'ralashib yurganim yo'q. Ana, xotinimdan so'rang, ishonmasiz. Iltimos, meni kechiring. Bilasiz-u, sizdan boshqa ishonganim yo'q. Kechiring, aka. Men bo'pti. Yoningizdaman-u, kech paytgani u ishingizni hal qilib qo'ydim. Yoki agar u qiz o'ziga yoqqan bo'lsa, aytavering. Nima deyapsan? Endi mabodo ko'nglingiz tusagan bo'lsa, bemalol men bo'ldi. Tushuntiraman unga. Keragi yo'q. Aka, faqat meni kechiring, kech payt ana ishini hal qilib qo'yaman. Ana aytgan kostyum shularingizni bitirib, ana kech paytdagi uchrashuvingizga hamma narsani tayyor qilib qo'yaman. Faqat iltimos, meni kechiring. Hozir ana kreditni to'lamasam boshim yorilib, aka 5-6 yilga kirib ketaman, iltimos. Shu safar olib chiqib keting, iltimos. Nima desa shu bo'ladi. Bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi, ana kech paytgina harakatini qiling. 2 soatda kelaman. Bo'pti. Rahmat akajon. Bormisan? Yaxshimisan? Tuzumisan? Zo'r, nima chaqirding? Voy bo'y, namuncha hovliqmasang. Ke, bemalol bafurcha o'tiramiz, ovqatlanamiz, a? Uzr dugonajon, ozgina qizishib turgandim. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Sen chaqirganingda Dalir akamdan ruxsat so'rash uchun xonasiga kirgandim. Ana u Zafar aka kelgan ekan. Bilmasdan eshikni taqillatmasdan kiribman. Shu zahoti Dalir akam baqirib tashadi. Ha, endi ikkita xo'jayin gaplashib o'tirgan bo'lsa, to'satdan ogohlantirmasdan kiradimi, o'zing o'ylab ko'r. Kirganimga afslanib ketyapman. Mayli, sen qo'yaver. Kel, undan ko'ra maqsadga o'tamiz. Xo'sh, qanaqa maqsad? Bilasanmi, ering seni qadringa yetish uchun mazam yo'q deb 3-4 kun ishga chiqmay tur. Shunda erini burnidan bemalol ip o'tkazib olasan. Erimni bilmaysan-da. Agar buni qiladigan bo'lsam, u meni ishdan ham, uydan ham haydab yuboradi. Keyin nima qilaman? Uyimga boramanmi yo seni yoningga boramanmi? Eshigim ochiq. Hazillashdim. Oy, mahallada ishlardilar-a? Ha, nimaga edi? Unda ajrashish masalalaring qiyin bo'lmas ekan. Jasmina, qaysi ota-ona o'z farzandini ajrashtiradi? Ha, endi aytdim, qo'ydim-da. Qolaversa, o'zimni ham ajrashishga xohishim yo'q. Menga qara. Dugonajon, sen ham baxtli bo'lishga arzisan-u. Qo'ygin shu gaplarni. Nuqul shunaqa bema'ni gaplarni gapirasan. Joningga tegmadimi, ha? Bir nima deyotgan bo'lsam, seni o'ylab gapiryapman. Senga jonim achigandan gapiryapman. O'zimni foydam uchun emas-u. Men senga o'zingni foydang uchun deyotganim yo'q-ku. Shunchaki Dalir akamni juda ham yaxshi ko'raman. Mayli. Ha, sen ham ishdan charchab kelgandirsan. Kel, u bu narsa buyurtma beramiz, ovqatlanamiz. Senga nima yoqishini bilaman. Bilasan-a? Unda meni dedimga ishonasan. Bo'ldi, hozir. Hozir qaravorishadi bizga. Qaravoring. Bilasanmi, senga havasim keladi. Juda ham omadli qiz ekansan. Hamma ham eri shunaqa biznesmen bo'lsin ekan. Ha, nimasini aytasan? Dalir akam juda ham yaxshi inson. Faqat
oxirgi paytlar uyimizda juda ham ko'p mojarolar bo'lyapti. Nimaga? Tinchlikmi? Gapirishga arzimaydi. Talerikamning ishlari ko'p. Fabrikani nomidan ham 5 milliard qarz olgan. Shuni to'lashga qiynalib, asablari buzilyapti. Bir tomonda meni ham aybim bor. Fabrikadagi ishlar bilan bo'lib, umuman uy ishlariga qarolmayapman. Kelyapsiz o'sha fabrikaga meni ishga ol. U yerda foydam tegardi. Ering bilan ham tanishib olardim. Nima deysan? Lekin to'g'ri aytasan. Agar sen ham ishga chiqsang, menga ancha yordam bo'lardi. Unda eringa ayt. Ertaga ertalabdan ishga boraman. Mana ko'rasan, hamma muammolaring joyiga tushadi. Ering bilan ham gaplashib ko'raman. Nima deysan? Mayli, unaqada men bora qolay. Bugun erim bilan gaplashib, ertaga senga javobini aytaman. Va'dami? Va'da. Mayli, dugonajon. Xo'p, yaxshi yetib ol. Ko'rish. Xo'p, xayr. Sodda sende. Shuncha paytdan beri meni kimligimni ham bilmaysan. Yura qol. Mana bu svetlarni o'ziz aytgandek qildik. Ha. Endi reklamaga kuch bersak bo'ldi. Daler. Zavodni nomidan 5 milliard pul olsan. Shu gap to'g'rimi? Yo'q, anu zavodni hali hujjatlari bilan zavodni rivojlantirish uchun kredit oldim. Endi qarz desak ham bo'ladi, lekin zavodga o'sha pul hammasi ishlatildi desa ham bo'ladi. Sanu o'zi esing joydami? Bu pullarni qanaqa joyga qaytarasan? Axir zavod inqirozga uchrashni boshlayapti. Nimaga san shuncha qansa aqling bilan shuncha pul olding? San nima menga ishonmasan? Zafar aka, zavod inqirozga uchrayotgani yo'q. Zavodga yana kuch kerak. U tikilgan pullar 3 barobar o'zini oqlaydi. Shunga ishonib, sizni ham o'ylab olardim-da. Siz shunaqa deysiz. Mana shu 5 milliardni bankdan oldim, o'zimni halovatim yo'qoldi. Uyda janjal. Uyga bormayapman. Mana shu zavoddan deb. Sizni pullaringizni vaqtida qaytarish meni dardim aka. O'zi aslini olib qaraganda. Sen uyingdagi mojarolarni bu yoqqa aralashtirma. Seni uyingdagi mojarolar deb zavod fasodga uchrayapti. Yo zavod inqirozga uchragandan keyin men nima qilishini tomosha qilib o'tiramanmi? Aka. Aka, men o'chir ovozingni. Men senga avvalam aytganman. Hozir ham aytaman. Inqirozga uchramaslik uchun 3ta oltin qoida bor. Birinchi qoida: biznesga hech qachon oilangni aralashtirma. Ikkinchi qoida: san qanchalik ko'p ishlasang muhim emas, muhimi natija. Agar natija bo'lmasa, ishlashdan hojati yo'q. Uchinchi qoida: bu sabrli bo'lish. Sabr bu maqsadlaringni kaliti hisoblanadi. Agar bu kaliti yo'qotsang, orzularingni maqsadga aylantirishing befoyda. Ha, to'g'ri. Mayli. Sen tushkunlikka tushma. Ba'zida jinnilikka qutturishimiz kerak. Aka. Bo'lmasa hayot zerkarlik bo'lib qoladi. Chunki hayotda hech narsa foydasiz emas. Hatto foydasizlikni ham o'zi foydalidir.
Chunki foydasiz insonlar sani foydali ekanligingni bildirib turadi. Zafar aka, hammasini hisobini qilganman. Menga ishoning. Hozir men nimadan qo'rqayapman, bilasizmi? O'sha 5 milliard pulni olmasam, sizni 7-8 milliard pulingiz hammasi kirib ketardi. Sinib, hammasi yo'q bo'lib ketardi. To'g'ri, siz mendan puldan ketishingiz mumkindir, lekin meni vijdonim bor-ku. Men shuni o'yladim. Hozir u pulni shunda tiqamanda, sizga ham pulingizni, bankni ham pulini qaytarib beraman. Komanda menda oyoqqa turdi. 400 odam kechayu kunduz ishlayapti, o'sha yerda yashayapmiz desa ham bo'ladi. Dizaynlarimiz rivojlangan, eksportga talab kuchaygan, narxlar endi ko'tarildi. Mana bu karantindan keyin endi oyoqqa turyapmiz. Siz ham anu bankni xo'jayiniga o'xshab, meni juda ham ezmang, iltimos. Shunchaki mana bunaqa narsada, hozir siz ozgina qo'llab turmasangiz, biz ishla olmaymiz, Zafar aka. Keyin bankni xo'jayiniga ham to'g'ri tan olaman. Siz aytdim, Zafar aka o'zlari bosh bo'lib turibdilar. O'zlari aytdilar, hujjatlarni sizning nomingizdan olib kirganman, hammasi joyida, aka. Lekin menga ishoning, men eplayman. Zavod sinishni boshlagan, lekin singani yo'q. Men uyimdagi muammolarim o'zimniki. Zafar aka, sizda ham bo'lgan. Mana mehmonxonaga ham qarayapman, zavodga ham boryapman. Aka. Aka, men jon jahdim bilan hammasini eplayapman. Ishoning menga. Menga ozgina ishonchingiz kerak bo'lyapti, xolos aka. Tushundim. Ishoning aka. Men oqlayman ishonchingizni. Qizishma. Odam juda ham qiynalib turgan paytda siz ham essiz ishlamaymanda aka. Bu telefoni iPhone'ning yangisimi bu? Ha, endi bilasiz-ku, har xil odamlarning oldiga boraman, biznes partnyorlar bilan ko'rishaman. Ammo endi eskisini tutib yuribman-ku. Bizga ishimiz uchun kerak-da aka. Senga. Qani oldimga tush, yur yur yur. Imirsilama. Oldimga tush. Ey, o'rgildim sendan. Ha, aytgancha. Sumkangni menga berchi? Tinchlikmi? Ber, ber, buyoqqa ber. Mana bu divanni anu Daler o'tiradigan joyga olib kirib qo'yish kerak. Mana shuni olib kirib qo'y, ishdan kelsa xursand bo'ladi. Qani ko'tar, ko'tar. Jon, kiyimim almashtir. Keyin almashtirasan, bo'l, bo'l, uyga kirib ketsang 2 soat qolib ketasan. Bo'l, bo'l, ko'tar. Qayerga olib kirish kerak? Ichkariga, uyga olib kirish kerak. Ko'tar. Nima, ovqat yemaganmisan? Yaxshilab ko'tar. Ay. Shuni ham eplab ko'tara olmaysan. Ko'tar. Hozir. Hozir. Biram ish yoqmasdan, biram bahonalaring ko'p seni. Sen men uchun ko'tarmayapsan? Daler, ering uchun ko'tarayapsan. Ovqat yeganmisan? Hey, o'rgildim sendan. Nima, shu yoshimda men ko'tarishim kerakmi? Ko'tar. Ay. Daro bahona tayyor. Daro mazasi bo'lmay qoladi. Ko'tar dedim senga divanni. Bo'l. Xolajon. Biram imirsilading, biram imirsilading. Hay, tur o'rningdan, ko'tar dedim. Nima, seni o'rningga bu yoshda men ko'tarishim kerakmi? Mug'ambir. Ko'tar, imirsilamasdan. Yaxshilab ko'tarsang, bitta ko'targanda olib kirib ketasan. Ko'tar, ko'tar dedim. Mug'ambir. Ana, ana bo'lar ekan-ku. Ana endi tort, tort. Voy, ozgina qoldi, ko'tar. Asam, tovba. Oy. Nima bo'ldi? Bilmadim. Voy, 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 buni bahonasini qara. Bir pasta kasal bo'lib qolar ekan. Hey, tur dedim, tur o'rningdan. Ko'tarib olib kirib qo'y dedim. Ay, tavba qildim. Endi bunaqa yo'lga o'tdingmi? Sani xel hunaring bor ekan-u, a? Voy. Hey. Hey, tur o'rningdan, mug'ambir. O'rgildim sendan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Zafar aka. Zavodni taqdiri juda ham qil ustida turibdi. Agar omadim kelib qolsa, eksportni orqasidan yaxshigina foyda kelishi kutib turibdi. Taqdirda yozilmaganiga omadning kuchi yetmaydi.
Sen hali eksportni to'g'ri yo'lga qo'ymagansan. Chala qilingan ish hali boshlanmagan ish hisoblanadi. Sen undan ko'ra tezroq harakat qilib eksportni joyiga qo'y. Keyin kech bo'lishi mumkin. Ba'zi bir insonlar meni yo'limga chiqib sindirishga urinishyapti. Sen ulardan qo'rqma. Qo'rquv bu ojizlikdir. Menga qara. Agar qo'rqsang, dushmanga ojizligingni ko'rsatib qo'yasan. Erkak kishini juda oson sindirish. Birinchisi qo'rquv, ojizlik, qimor. Ichkilik va fahsh ishlarni qiluvchi ayollardir. Sen undan ko'ra Anu Jasmina bilan aloqalaringni uzib tasha. Yoki seni hayotdan umidingni uzib qo'yishi mumkin. Aka, to'g'risini aytsam, u juda ham yaxshi qiz. Men uni yaqindan o'rgandim. Sizdan ko'ra yaxshiroq bilaman. Keyin hozirgi bo'layotgan ishlarga uni aloqasi yo'q. Sen ayol kishini makriga uchrab bo'psan. Yeb qo'yibsan degani. Tushunmasanmi? Yeb qo'yding degani. Ayol kishini makri 40 tuyaga yukni bekorga yetishmaydi. Men u to'g'risida hamma narsani o'rganib chiqqanman. U seni hayotingga to'chka qo'yib qo'ymoqchi. Zafar aka, jo oshirvordingizda. Jo unchalik bo'lishi mumkin emas, men unga ishonaman. Hozirgi kunda shaharda biznes bo'yicha men hozir eng ko'zga ko'ringan odamman. Oy, esingni yig'. Aql kamaygan sari kibr bilan g'urur chiqib kelaveradi. Hammasi kelajakka bo'lgan intilishingni to'xtatib qo'yadi. Lekin bilasizmi? Men bir narsaga ishonaman. Men hech qachon to'xtamayman. Meni qilayotgan ishlarim yaxshigina daromad keltiryapti. Faqat ozgina boshimga ish tushib qoldi. Menga qara, eshit. Odamlarni aldash. Sen o'ylaganchalik yaxshi ish emas. Meni shu paytgacha hech kim aldagani yo'q. Sen o'zingni berilib aldavossan. Agar shunchalik zo'r bo'lsang, zavodingni taqdiri qil ustida turmagan bo'lardi. Sen zo'rman deyishdan oldin anu kuni aytgan gapim mozorga bor. O'tda hamma anu zo'rlari ham yer tagida jim yotishibdi. Siz meni hech qachon tushunmagansiz. Ha, kelinglar, kiringlar, kiringlar uyga, kiringlar ichkariga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ona qizim. Ke, o'tir. Ma, sumkamni ol. Yo'q, o'tir. Charchamadingizmi? Yaxshimisan? Voy, boshim, boshlarim og'rib ketdi. Qon bosimim oshib ketdi. Ularni orqasidan yuraverib, dorimni top. Jasmin. Yaxshimisan? Yaxshiman. Sen biz bilan qol. Sen bo'lsang, menga hech narsa deya olmaydi. Shirin opa ham har kuni zahrini sochgani sochgan. Yonimda bo'l, o'rtoqjon.
Yaxshimisan? Yaxshi. Menim uyga borishim kerak aslida. Qosim bo'lardi. Ketma. Buni iloji yo'q. Daler aka, Jasminni uyga bora qoling. O'zingiz tashab qo'ya qoling. Mayli. Sen endi kasal bo'ldim deb yotvomasdan uydagi ishlarni qilib qo'ygin, xo'pmi? Men tez qaytaman. Qani yuring. Xolam baribir senga qaynona. Aytganlarini qilgin, xo'pmi? Xo'p. Mayli, hozircha dam ol. Bir-ikki kun ishga chiqmasang ham bo'ladi. Qani ketdik. Lekin uydagi ishlarni qilishni esdan chiqarma, xo'p? Iltimos sendan. Xo'p. Mayli, xo'p. Men ham ketdim. Mayli, o'rtoq. Sen o'zing yaxshi et. Bo'ptimi? O'zingga gaplashamiz. Yuring. Qizim, ke, yonimga o'tir. Nima bo'ldi o'zi oyi? Kim edi u? U qiz Dalerjonni xotinchasining dugonasi ekan. Xo'p, nima qipti? Dugonasi bo'lsa, qiziqmisiz oyi? Hoy qiz, menga qara. Menga uni qarashlari yoqmayapti. E'tibor berdingmi? U qizni ko'zlari qanaqa o'ynab turishini. Ey, oyi, qo'ysangizchi shu gaplaringizni. Qizim, menga qara. Dalerjonni xotin nimasi yo'q, xabaring bor. Shundan foydalanib Dalerjonga mehr ko'rsat. Shunaqangi yaxshi qaraki, shunaqangi mehr berki, u xotinini emas, seni yaxshi ko'rib qolsin. Tushundingmi? Ey, oyi, Daler akamni ikkinchi xotinlardan ham ayirmoqchimisiz? Sen yoshligingdan boy erkakka turmushga chiqmoqchimiding? Ha. Unaqada men aytganlarimni birma-bir bajarasan. Mana sen xohlagan boy erkak yoningda. Uni mashinasi bor. Obro'si bor. Uni ustiga katta fabrikani boshlig'i. Hoy qizim, senga yana qanaqangi boy inson bo'lish kerak? Ha, mayli oyi. Men charchadim. Kech ham tushib qoldi. Kirib dam olaman. Hey! Senga gapirdim nima? Mana bu devorga gapirdim nima? Bor, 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 kirib damingni ola qol. Hey, o'rgildim sendan, uyqichi. Hali Dalerjonni kuyov qilib olsam. Qizim, Dalerga xo'jayin. Dalerni butun boyliklari, fabrikasi, mashinalari menga tegishli bo'ladi. Ana unda mendan baxtli inson bo'lmaydi bu dunyoda. Qachon shukullar kelar ekan? Qachon niyatlarimga yetaman? San bularga ko'z quloq bo'lib turgin. Uzoq 10 kunda kelaman. Xo'p, Dalerga ham qarab turgin. San o'zing bilasan bu yoqni. Qarab turgin. Tushundingmi? Yaxshilab qaragin. Kuniga 100 marta telefon qilmay desang-ku. Sen o'zing menga aytgan yozib turgin. Men o'sha yerda xotirjam bo'laman. Hamma aytgan narsalarimni qilib tursang, 5-10 ming ustiga beraman. Ana boshqa narsalaringdan tashqari, uyingdagi remontlaringni qilib olasan. Xo'p, xo'p, bajaraman. Iltimos, faqat ertalabdan kechgacha mashinani haydab, u yoqqa, bu yoqqa borib, unaqa yurmagin, iltimos. Xo'p. Menga biznes ochib ber deysan. A o'zing bitta harakat qilgin.
harakatda barakat degan gaplar ham bor. Zavodni cho'tki joyiga qo'yib bergin menga, u yog'iga xudo poshsho. Xohlagan narsangni qilib beraman. Anu dizayner qiz bilan bir narsa qilib bergin, olib tashagin yoki yo'q qilib yuborgin. Xo'p, hojang. Bajaramiz. Qo'lingdan kelmaydimi? Yo'q, o'tta bittasiga ber o'sha pulni. Sen hiç kim bilmesin de o şüpheli bir yok kovarsın. Bu bolanı hayali caydemez. Ay, 5 kilo aldım, bilesemin de hastalı safın bolşik ezgini kalıldı. Zor katılıp çıkar vagen ben. Zavodda kança politikalim bilesemin. Hop. İltimas. Hop. İltimas. Her günü menge açıp veresem. Keyin anu o anu o'limligini hech kim xitlab qolmasin. Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'jayin. Da, uni o'ziga ham qarab turgan. Xo'p. Bu safar aytganimni qilgin. Xo'p. Zo'r bo'ladi. O'zingiz ehtiyot qiling.